Hoy, jon, labbay. Kelin, risolatga sovchilik kelyapti, tayyorgarlik qilib qo'yinglar. Aha, xo'p, bo'ladi, aytam. Открываю двери без ключа. Gruppadagi kelinlar, mahalladagi hamma kelinlarni личка siga aytib qo'yinglar. Risolatga sovchi kelyapti. Agar sovchilar surishtiradigan bo'lsa, hammanglar yaxshilashinglar shart. Hamma yaxshilab borsin. Ладно, тогда мы не будем. Keling, Risolat, mana qayinsinglimlar. Voy, Risolat, qaynsinglimga sovchi bo'lib kelib judayam yaxshi qilibsizlar. Biram aqlli, hushli, saramjon, sarishta qizki, bunaqa qizni kunduzi chiroq yoqib ham topolmaysizlar. Kelin, Risolat sovchiligi yoqibdi. Hamma joydan surishtirishgan ekan, Risolatni rosa maqtashibdi. Endi hayron bo'lib o'tiribman. Endi kelin sarpalarni olish kerak. Nima qilishni bilolmayapman, bolam. Hozir, oyijon. Oyijon, mani hamma tillalarim, shularni sotamiz-da, Risolat sarpalarini chiroyli qilib olamiz. Keyin pulingiz ko'payib ketganda erim bilan birga olib berasizlar. Bitta-bitta qayinsinglim baxtli bo'lsinlar deyapman-da. Voy, baraka toping, bolam. Qandoq yaxshisiz? Налетели, как саранча.